Assalomu alaykum hamma-hammaga, do'stlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana inshaalloh yangi videoni olishni boshladik va bu videoda siz nima o'rganasiz? Bu video orqali siz ingliz tilida speakingni hamda listeningni juda ham oson usul bilan va qiziqarli tarzda bemalol o'rganishligingizni ko'rsatib o'taman. Agarda siz kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastdagi qizil tugmachani bosib qo'yinglar. Ruschada podpisatsiya, inglizchada subscribe, o'zbekchada obuna. Bu yondagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmanglar, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Agarda tayyor bo'lsanglar, boshladik. Xo'p, bugun bizlarga nima kerak bo'ladi? Bugun bizlarga kerak bo'ladigan narsa internetga ulangan telefon, kompyuter yoki umuman qanaqadir qurilma. Videoni ochadigan i internetga, ya'ni Google ga, Chrome ga, umuman qaysi bir brauzer bo'ladigan bo'lsa, kira olsa bo'ldi. I keyin ruchka hamda daftar. Nimaga kerak bizga? Hozir biz o'tmoqchi bo'lgan narsa bu video orqali videoni tomosha qilib, uni yozamiz va subtitlega qarab tekshiramiz. Hozir batafsil tushuntiraman. TED.com haqida oldingi videolarimda juda ham ko'p gapirgandim. Adashmasam 2 ta videomda gapirganman so'z yodlash texnikasida va undan keyin native speakerda gapirish haqidagi videomda TED.com haqida gapirib o'tgandim. TED.com bilan qanaqa qilib ishlasa bo'ladi va bemalol bepul videolarni, ya'ni speakerlarni gapirgan gaplarini bemalol ko'rishliklaring mumkin. Xo'p, birinchi tab ochamiz va bu yerda yozamiz. TED.com. TED.com ochilganligidan keyin biz bemalol speakerlarni gapirgan gaplarini subtitle bilan ham, without subtitle ham ko'rishimiz mumkin. Mana ochilyapti. TED ideas worth spreading, watch, discover, attend, participate, about and sign in. Xo'p, TED'da ikki xil usul bilan ko'rishliklaring mumkin. Ya'ni bittasi registratsiya qilib va bittasi registratsiya qilmasdan shunchaki tayyor qo'yilgan videolarni o'zingiz ko'rishliklaring mumkin. Registratsiya qilsanglar nima o'zgaradi? Registratsiya qilsanglar sizlarga qiziq mavzuda TED o'zi tavsiya qiladi. Videolarni tavsiya qiladi va o'sha videolar orqali o'zingizni qiziqishingizdan kelib chiqib ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda har xil mavzular bor. Qaysi sizga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, masalan, design, business, collaboration, innovation, social change, health, nature, the environment, the future, communication, activism, umuman hammasi bor. Qaysi yoqadigan bo'lsa, o'zingizga tanlab bemalol registratsiya qilishingiz mumkin. Agarda registratsiya qilgim kelmayapti, tam boshqa narsalar demoqchi bo'lsangiz, oldin sinab ko'raman demoqchi bo'lsangiz, mana bu yerda masalan trending da yoki celebrating black life misol uchun har xil mavzuda mana hamma narsa bor. Videolar tayyorlab qo'yilgan. Shunchaki kirib ko'rish kerak, xolos. Mayli, mana birinchi videoga, trendda turgan birinchi videoga kiramiz. A few ways to fix a government. Xo'p, bu ochiladi. Va buni bemalol subtitle'ini hozir ko'rsataman, qanaqa qilib qilinadi va qanday qilib download qilib bo'linadi. Mana A few ways to fix a government. Start. Growing up in Kenya, I knew I always wanted to study welcome. Bemalol mana inglizchada gapirgan, kak native speakerda gapirgan, bemalol bunda ingliz tilini o'rganishliklaring mumkin. Hop. Bizda endi internet sekinligi uchun shuni TED'ni o'zida hozir ko'rsatsam, o'zgina qiynalib qolamiz. Va shuning uchun men sketchat qilib olganman, download qilganman ikkita video. O'shani kirib, qanday qilib ishlashliklarini ko'rsataman. Xo'p, birinchi qanday qilib download qilinadi? Mana bu yerda mana ko'rib turibsizlar, share turibdi. Shuni bosib, mana bu yerda mana download turibdi. Keyin qanday qilib subtitle bilan sketchat qilaman? Subtitle mana bu yerda o'z turibdi, mana off turibdi. Shunchaki downloadni borsanglar, subtitle siz sketchat qiladi. Mana bu yerda mana English turibdi. Englishni tanlab download video qiladigan bo'lsangiz, sizlarga subtitle bilan download qilib beradi. Men bu yerda mana ikkita video sketchat qilganman. Jimmy Wales, ya'ni Wikipedia asoschisi Jimmy Walesning gapi va Lidiya Yuknatovich. Bu Yuknatovich yozuvchi, writer o'zi haqida gapirib bergan. Xo'p, bunga kirib ko'ramiz mana. Qanday qilib ishlaymiz? Ruchka hamda daftar esingizdan chiqmasin.
Eshityapmiz. So I know that. Ozgina gapini pauza qilib bemalol ko'chirib olinglar. Faqatgina qaramanglar bunga. Men bunga subtitle bilan qilganman. Shuning uchun qaramasdan yozamiz. So I know that. Qaramaymiz-a hechda. A lot of things. Ozgina qaytaramiz, esimizdan chiqib qoldi. So I know Ted is about a lot. Ted is about a lot of things that are big. Thing that is big. But I wanna about something very talk about something very small. Xo'p, men hammasini ko'rib o'tirmayman-da, vaqtlaringni olmasdan prosta taktikani ko'rsataman. Xo'p, birinchi eshitib chiqdik qaramasdan. Chunki bu subtitle bilan skechat qilganmiz. Masalan, chunki agarda subtitlesiz ko'rib, keyin yana qaytarib subtitle bilan check qilmoqchi bo'lsangiz, tekshirmoqchi bo'lsangiz, bemalol qilishlaringiz mumkin. Xo'p, mana yozib oldim. Ko'rishingiz mumkin. Adashmasam, resist oldi. Xo'p. Men bu yerda yozganman. Endi tekshiramiz. Bo'ldi mana. Bizda pastada subtitle chiqdi. Yozganimiz bo'yicha so I know Ted is about a lot of things. Bizda mana bitta s tushib qopti. Xo'p, keyin things that are big. Nimaga s qilib qo'ydim tushmadim. That are big. Xo'p, ikkita xato bo'ldi hozircha. Keyingisi subtitle. But I wanna talk to you about something very small. Xo'p, biz yozdik, but I wanna talk about something very small. Bu yerda yozilgan, masalan, ashib qilishlaringiz mumkin. But I want to talk to you about something very small. Mana hozir eshitdinglar native speakerdagi, masalan, prepositionlar yoki qanaqadir bir pronoun tushib qopti hozir talk to you. Talk to you. Endi yana bir narsa shu o'rinda aytib ketaman. Men wanna deb qo'yibman. Inglizlar misol uchun going to ni bilasizlar, qilmoqchiman ma'nosini beradi, moqchi. Going to. Mana shuni gonna deyishadi. Native speakerlar tez gapirgan vaqtda I'm gonna shunaqa, we gonna, umuman gonna deb gapirishadi. Want to ni esa wanna deb gapirishadi. Men wanna deb qo'yganman, bu yerda subtitle want to chiqyapti. Wanna desanglar ham u noto'g'ri emas. Men shuni to'g'rilab qo'yaman. Want to. Mana ikki dona gapni ko'chirib oldim. Shu yon o'zida menda bir grammatik xatolarni aytyapman. Unchalik muhim emasligi mumkin. Muhim bo'lmasligi ham mumkin. No, tushunishlik uchun grammatikani ham shu yon o'zida to'g'rilab ketishlaringiz mumkin. But I want 1 2 3 3 ta xato qildim shu yon o'zida. Listeningni eshitib. Chunki bu juda ham tez, bundan oldin eshitmagandim, hozir birinchi marta eshitib turibman va pauza qilib har bitta gapini eshitib yozdim subtitlesiz, ya'ni qaramasdan. Subtitle bilan tekshirib olasizlar bemalol. Mana shunaqa qilib bemalol mana shuni oxirigacha ko'rib chiqishlaringiz mumkin va o'zingiz uchun juda ham foydali bo'ladi. Very small. So small is a single word. The word is misfit. Umuman mana shu yerda bemalol yana bu bilan nima qilishlaringiz mumkin. Bu bilan sizlar o'zingizga motivatsiya olishingiz mumkin. Bu yerda shunaqangi odamlar chiqishadiki, sizlar ularni masalan qilgan ishlarini
ko'rishliklari mumkin. Masalan, men o'zim bilmaydigan ma'lumotlarimni oldim bu yoqdan. Masalan, men bilmagandim Wikipedia qachon va kim tomonidan kashf qilinganligini. Men shu yo'n o'zida bildim. Jimmy Wales tomonidan kashf qilinganligini 2001-yil 15-yanvarda adashmasam kashf qilingan ekan. Keyin 2005-yilda bu yerda Jimmy Wales gapirgan ekan. Wikipedia qanaqa so'zdan olingan, tam ensiklopediya, keyin wiki so'zdan olinganligini ma'lumotlar o'zingizga qo'shimcha kelaveradi. Istaganlaringcha nima deydi, bilimlaringni oshirishlaring mumkin. Nafaqat ingliz tilini o'zida, balki istalgan sohada. Ayniqsa men sizlarga tavsiya qilaman biznesni. Ya'ni biznesda misol uchun Steve Jobs sizlarga gapirganliklarini bemalol ko'rishliklaring mumkin. I o'zingizga motivatsiya olasizlar. Qaysidir ma'noda nima deydi, biror bir ish qilishga bir nima deydi, his tuyg'u, shijoat olib oxirgacha bir ishni qilishlikni yoki ustasidan eshitgan boshqacha bo'ladi degandek, bu yoqda haqiqiy afsonalar bor desam adashmayman. I sizlar bundan motivatsiya olishingiz ham mumkin. Xo'p, buguncha shunaqa qisqagina video edi. Qisqa video ham adashmasam 10 minutlar bo'lib qoldi. Xo'p, shu bilan videomizni tugatamiz. Agarda video yoqgan bo'lsa, albatta like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. Kanalimga a'zo bo'lishni ham unutmanglar. Obuna, podpisatsiya, subscribe va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar, keyingi darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun. Rasmiy sahifalarimga ham obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Kamina Suhrob Ravshanov Suhrob Vlogs kanalida bo'ldim. E'tiboringiz uchun rahmat.